Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, chorva ishbozlari. Mana bugun 28-iyul haftaning yakshanba dam olishi kuni. Hammangizga dam olish bilan maroqli bo'lsin. Biz sizlarga Farg'ona viloyati Uchko'prik tumani Qumari qishlog'ida Jamshid ukamizni sotiladigan yangi partiya qo'ylari kelgan. Shular qo'ldan kelgancha narx-navosini yoritib beramiz. Albatta layklar bosib, qo'llab-quvvatlab qo'yasiz. Videolar ko'rishdan oldin ularni xudo xohlasa bugun o'ta yengil qilib beraman, deyapti Jamshid. Assalomu alaykum. Tanajoni sog'mi? Omonmisiz? Rahmat. Nima gap? Tinchmisiz? Nima gap? Charchamasizmi? Zo'r. Obunachilar chiqqali ekan, zo'rmi? Zo'r, zo'r. O'zingiz qanday? Olyapsizmi? Bugunga nechta? Nech partiya chiqaramiz? Bugunga ekan mana shu maydalarimiz ekan. Bularni вообще qo'yib yuboramiz. Bitta YouTube'da ko'rdim, birov sindirish bas. Umuman til ojiz chiqarib yuboramiz. Yengil. Вообще, aka. U jami nechta? 10 toganga 4 ta bonus qilib yuboramizmi? 70 bosh, aka. Umumiy baho soni 70 ta. Kecha hali 50 ta 25 ta chiqar, 20 ta chiqardik-a. 2,5 milliondan dedik. Yevoyda 45 million tortib beraman dedim-mi? Bitta hojakamiz olishdi. Hojakamiz Andijondan hojakamiz olishdi, hammasini qo'ydi bilar ekan. Qo'ydi bilar ekan, tam berdim. 2 million 475 000 so'mdan dastlabki qolib olaman. 25 million bilan sirasiz aloqaga chiqishdi. 4 ta 7 million chiqardik. 20 ming ta sotilib bo'ldi qo'ylar. Hozir mana chiqaveradi, aka. Chiqaveradi, bular astatga bas. Qo'y chiqaveradi, mana o'zi qo'yxonani ko'rsatib qo'yadi. Birorta qo'y qolmagan. Qo'y qolgani yo'q. Keyin tugagandan keyin mana shu og'ilni bir boshdan ko'rsatib qo'yasiz. Qo'y qolgan yo'q. O'sha kuni chiqargan kunimiz sirasi ketdi, aka. Ketdi qani. Birinchi partiyasini boshladik bo'lmasa, soni nechta? Qo'zilar. Soni aka 14 bosh bu. 14 bosh. Yosh oyligi qanaqa? Bular aka 1,5 2 oylik aka. Bitta qo'chqori bor. Ikkita qo'chqori bor. Ikkita qo'chqori bor, 12 ta sovlug'i bor aka. Yemoqchimoqlari garantiyasi. Yeb ichishiga aka garantiya. Endi buni aka qanaqa bir bog'i bor aka, bir agaroti bor odam bo'lsa aka, bular hali YMPMga kirmagan. Bular qanday YMPMga kirmagan emas. Kepa yuradi, yanta yuradi, beda yuradi. Kunjara sho'lxaki, tarz pochoq, qo'ng pochoq yemaydi aka. Buni ertaga hali bir ikkitasi limon olyapti, sizdan 4 ta oldim. Bu anaqa qo'ng pochoq, tarz pochoq yemas ekan deyapti. Katta qo'ylar ham uni kerak bo'lsa yemaydi-yu. Bo'ldi, shunaqa narsalar aytib qo'ysiz. Ha, shunaqa. Endi bularga nimalar ham bo'lsa, sal bog'laring bo'lsa, chiroyli joyga bir 4ta 4ta ham hammasini obod tashab qo'yib. Lekin yerdan uzib yeydi. Yerdan uzib aka, yo o't solsam ham yeydi aka. Ha, yerdan uzib boqsangiz, ashakni yoradi. Endi haliga tarz bo'chaqni to'g'risini kesib-kesib bersa, yo, yemaydi. Kichkina qilib bersa. Bularga endi qanaqa bir yana 1,5 2 oydan keyin bo'saveradi. Xolagan narsasini bo'saveradi. Narxi necha puldan aytasiz? Narxi aka, bularga ham aka. Kelishtirib. Hali 1 million 400 ham chiqardik bundan qo'zim. 1 million 300 ham chiqardik. Mana shu oxirgi patron, mana shu 11 14 dona qo'y. Aka 1 million so'mdan ketdi aka. 1 million so'mdan. To'g'ri. 1 milliondan ketdi aka. Gap yo'q, gap yo'q. 1 million so'm, 1 million so'mdan aka. Ichida endi kichkinalari bor. Yo'q, aka, bor, kichkinasi bor aka. Bunda kattasi bor. Mana bitta bitta. Mana shu qo'zichoq aka 1 million 300 mingga bozorda ham bermaydi. Aka, mana shu qo'zichoq 1 million 300 mingga bozorda ham bermaydi. To'g'ri gapda. Ana shu qo'chqorchani ham 1 million 300 mingga bermaydi endi. Mana xalqimiz o'zi tushungan odam bo'lsa, aytishadi aka. 1 million 300 mingga mana shu qo'chqorchani bermaydi aka. Xo'p, 1 million mana. 1 million so'mdan bo'ldi, ketdi aka. Vodiy bo'ylab dastlabki bepul. Xo'p, dastlabkasi bepul. Dastlabki bepul 1 million so'mdan sirasi aloqaga chiqqanimga 14 ta qo'y ketdi. 14 millionga bitta bonusi ham bor. 13 tasiga pul beradi. 900 mingdan bo'lib ketyapti baqa ham. 13 tasiga pul beradi. 13 tasiga yo'q. Bitta 14 ta bitta bonusimiz bor, qo'shib yuboraman. Ha, bundan tashqari. Bu oxirgisi aka. Keyin 4 kun 5 kunda aka bir joyda qo'zimiz bor. Jonliq aka. 8 ta bor. Niyat qilib turibmiz. Ana shu narsani oltidan shunday o'zingizni nimangiz nimasida men video qilib olib borgan joyimga beraveraman aka. Video sizga tashlab beraveraman. Shuni ijtimoiy tarmoqqa chiqarib yuborasiz. Aytgandim bir 10 ta qo'zi podarkamiz bor deganman. Odamlar rozi qilish uchun endi masalan bir 700 ta 800 ta qo'zi chiqardim bunday qo'zi. Endi shu bilan bir yildan keyin aka. Bildan keyin belga tugadi. 10 tacha qo'zi nima qilamiz dedim aka. Bo'ldi, bo'lmasa ikkinchi partiyasini chiqaramiz. Ha, 10 tacha qo'zi chiqaramiz dedik. 10 ta qo'zi nima qilinadi? Bu masalan ehson bas aka bu. Shunday, rozi rizochilik bilan 4 ta mashinasi borgan ham, 5 ta olgan bo'lsa ham biridan beraman. Mana shu qo'zlarimdagi qo'zi 10 dona bor. Olib borgan xonadonimga borib video syomka qilaveraman. Mana shunaqa shunaqa deb sizga tashlab beraman, shuni chiqarib qo'yasiz. Hali gap nima bo'lsin deymanda, labzimizga egalik qilib qo'yaylik deyman aka. 1 million so'mdan ketdi, bitta bonusi bilan. Bu degani 15 ta qo'yga 14 million pul beradi. Bo'ldi. 923 mingdan tushadi. Plus dastlabkani qo'shadigan bo'lsa 870 ming, 880 mingdan. Echki bola ham bermaydi. Gap ketdi, bor baraka. Bor baraka.
Akalar ikinci partiyası geldi. Sonra neyse Cemşbek? Sonra ki 9 baş. Bunu bir hacı ata hacı analarımız alışsa. Bu da BMW'de uşa nime poçak. Kon poçak, tarz poçak dedikler ki yiydi. Canavarlar şimdi körüyün de ki. Canavarlar karayın, kulağı da karayın ya ki, kulağı da. Uzu tulu. Biz kandı ya ki. Bunu adamlar halkımız, en hali bir o diyomallaşmaz. Cünü osken koydu ki bir huni. Size körüm belgen koydu cünü osa. Cünden ki çıra lopala da. Biz bu nersen cünü omadı ki uzunu haladı ki uzun tulu, tulu ki bu gen. Uyuz tulu yaptı. Hani 9 tane koy, 2 tane kuş karı var. Bitti demek ya ki. Bitti ona kaki. Bitti abone aşağı ekleyin. Aki ikide araşanı bırak ya. Bana bir iki araşan ki. Bunlar kuda kalırsa ki akıtıya bir ayı kaçar da ki. Bir gözlerin için. Canavallah karayın. Ne çöylek? Bunlar ki 3 yarım aylı geçer bunlar. Müstakil bu bugün. Boylar ne içi değil? Boyu geçir dediğim bu sıra ki. Bana bir tonumuz 70 bulat da ki. 70 bulat duruyor bu sıra. Yani 70 plus demeyle. Bana sarıla 70 plus çıkardı. Aki. Bitonga takas alalım. Bitonga takas alalım. Ben ne derse? Belki biton salı pili. Aka biton, biton 70 anılık ya, 70. 65 değil biton diye. Koy, koy 65'den bana döptü. Koydu 60'lı var amız aka. Gap yok bana. Ne maddiniz aka? Bana bana maş biton. 70'li koydu 60 ki. Metremiz yok leken maş işte kop getirdi de. Bu oldu. Şimdi ekte koç karı oldu. Ekte koç karı aka uruğa aka. Aka, cebeval. Aka bana bu uruğdu karayın. Aka bu kozçı. Onu karayın. Kuruyorsun mu aka? Ne? Yani halkımız geldi, tulu geldi yanım ya ki bana. Bana ki. Kocuğunu olmayıdı buna ki. Umumu olmayıdı. Onu karayın. Hop, bunlar neydi bunlardı? Bunlar gelme. Bunlar gelme ki. Bunlar gelme ki bana. Baş kora koç karayın ha? Baş kora koç kar. Kim bana bu koç kar? Oldu, oldu, oldu. Kusat. Ana. Bu hakika hani mazza qilib boqaman degan odamga 9 dona da qarang. Nech pulda? Janavarlarda. Ulardagi qochirmasdan gapiraman aka. Bo'ldi degan qiz. 9 oviga aka, hali ko'rdik. 1 million 800 ming, 1 million 900 ming qo'yishyapti ekan. O'shanga qarab qo'yaylik aka. Sindirishmi ona bo'lsin. 1 million 750 ming so'mdan xohlagan joyiga dastlabki bor. 1 million 750 ming so'mdan aka vodiy bo'ylab, Toshkent bo'ylab dastlabchi bor. Lekin xudo xolasa Alloh nasibsa, mana shu qo'zilarni, shu qo'zilarni bir yil qo'chqor qo'ymasdan turib, bir yildan keyin qo'yadigan bo'lsa, ichmagan yangidagi 300 dollar, 400 dollar sotadi mana shu qo'y, bo'g'ozligini. Mana quloqlarini ham ko'rsatib qo'yib, quloqlari ham xudo xolasa butun. Ham bo'ldi. Qaydan qaytdan. Bu yoqqa qarab haydar. Eshityapman, polvon. Mana, bu yoqqa o'tkizay. Bu aytgan narxingizdan tushamiz, xudo xolasa Jamshidbek. Ya aka 1 million 750 ming so'mdan bitta olgan odamga beraman. Yo, narxlar zo'r bo'ldi. Shu beraman bo'ldi aka. Shu beraman. 50 mingdan kam berishadi. 1 million 700. 1 million 700 ming so'mdan aka bitta joyga olgan odamga qarang. Janavarlarni qarang. Bitta xo'jalikka. Mana shu ikkitasi egiz aka. Jamshidbek, buni yakka olaman deganlarga ham sotilaman axir. Aka, mana uni ko'ryapsizmi aka? Mana. Tumorlari ham bor. Buni aka hozirchi, buni tarasizchi. Bilesiz bo'lib ketadi. Ochilib ketadi. Ali gapimiz bor edi. Kelin kuyov salonga borsa, hali bir tog'di qizni ham chiroyli olib ketadi aka. Bo'ldi. O'shanga o'xshagan yaltillab yotibdi aka. Buni men yo yuvib yo shampunda yuvgan yo'q. Zavodski mash qo'y. Buni otalari, onalari aka. Onalarini ichmasam buni 500 dollar, 600 dollardan olib kelib turib, ochirtirganda qo'ydi qani tozaligini tilloga o'xshaydi aka. Xudo xolasa yaxshi. Zira yegan qo'ylar bilan zira bor-ku. Bir dona ham sotiladimi? Bitta ham sotaman aka. Bo'ldi. Bir donaga ham sotiladi. Aytgan joyingizgacha dastlab berdim. Dastlabki bor aka. Xo'p. Yana bor? Bor, bor aka. Bo'lmasa keyingi partiyasini chiqaramiz. Agarlar mana keyingi partiyasiga bularni yosh oilalari ham sal kattaroq. Ha, yosh oilalar juda ketak ekan lekin. Bitta afg'oni bor aka. Bitta afg'oni bor, qolgan hammasi tojik aka. Sifat yaxshi ekan bular. Sifat aka o'ta dahshat aka. Mana qarang. Bular yosh oiligini yosh oiliga aka. Bular ham aka 3 oylikdan o'tdi aka. Bular nimaga hozir hech bo'lmaganda ko'rgan odam buni 5 oylik qo'z deydi. Lekin bu zoti boshqa 3 oydan o'tib qoldi. 90 kun 100 kunlik qo'z mashlar. Bular bitta Qur'onnikida bu aka. Soni 10 tami bitta. Soni 10 dona aka. Bitta afg'onimiz bor aka. Bitta afg'on qo'chqorchamiz bor mana shu. Ko'p qo'chqormi hozir? Ashkik qo'chqor. Bo'ldi, bo'ldi. Qulaqlar qarang. Ana shu afg'on bitta. Hop, nechta sovuq, nechta qo'chqor bor?
Mana zo'r ekan. Buni ichida aka. Ana shu zo'r ekan. To'rtta nimasi bor? O'ta kuchli ekan mas. Mana sifat darajasida o'ta a'lo aka. Mana bu ham qo'chqor aka. Hop, qo'chqorlarni ajratyapsizmi hozir? Nima qilyapsiz? Yo endi. To'rtta qo'chqor dedingizmi? Ha. Buni ichida ikkita mayda qo'zimiz bor aka endi. Mana shu ikkita mayda qo'zimiz bor. Ko'rsatingchi tortib. Mana shu ikkita o'zi ko'rdingmi? Ag'anib, ag'anib tushib yoqing aka. Bo'ldi, bo'ldi. Mana shu ikkita, ag'i 8 tasi bitta, mana shu ikkita qo'zimiz bor. Aha. Mana qulog'iga yinsaganmiz, sotib. Ikkita egiz aka. Egizlik uchun mana shu qo'yimda bitta kesilgan joyi bor-da. Ikkita qo'y bitta qo'yib olasiz aka. Qolganlari is qo'yib. Qolganlari butun. Nech pul aytamiz? Bularga aka? Buni ham eni bor ekan bitta. Eni bor-da shu egizlarda aka. Hop. Ayting, pullarni ayting. Ularga aka 10 oviga bitta joyga olaman degan onamga aka. 1750 mingdan bu ham ketdi aka. Boyagi bilan bir xil aka. 1750 mingdan ketdi aka. Lekin boyagidan tetigida bu. Tetig aka-yu. Uni zoti aka boshqa o'zgacha, buniki boshqacha aka. Ha, 1750 dan. Tekis qiling buni ham. Yo, yo, yo aka. 1750 mingdan bular. Ularni 1700 mingdan dedim aka. 700 dedim, 50 mingdan tushib berdim aka. 1750 mingdan bitta joyga olgan odamga aka beraman. Bo'ldi. To'rtta qo'chqor bor menda aka. Ammo qo'chqori ko'p ekan aytdi. Shu tarafini ham hisob qilib qo'ysangiz. To'rtta qo'chqor bor. Unda ikkita qo'chqor bor edi. Endi u ham aka o'ziga yarasha bo'ladi. Bu ham o'ziga yarasha aka. Aloqa chiqqanda ko'k ichida bor partiya desa, ha, 10 dona aka. Masalan, hozir bitta telefon qilib turib, aka 3ta qo'chqor, 2ta qo'chqor, 3ta sovlug'ini olaman desa, aka 5ta qo'y boradi aka uylarga. Mana shu partiyadan tanib olasiz. Tanib olasiz. Yaqinda ko'rsatib qo'ying. O'sha narx aka 1750 mingdan aka boriladi aka. Qoralar bo'lik-bo'lik. Ha, qoralar addinlik aka. Bemal aka aloqaga chiqib so'radi. Akalar navbatdagi partiyasi 4-chi partiya bo'ldi menda, esimdan chiqib qoldi. Omorasi ko'p ekan qo'y. 4-chi partiya aka. Soni nechta bo'ldi? Soni 14 dona aka. 14. Mana qo'yimiz aka bug'oz. Mana qo'yimiz bug'oz. Buni bolasi bor aka, baqa keng. Bolasini ko'rsatib qo'y endi. Bolasi bittasi mana, mana bu ikkita qo'zdan shu bolasi aka, qo'chqor. Mana shu. Mana shu bitta qo'chqor tusoli, mana shu egizlar aka. Mana shu komplekt. Mana shu enasi yana bug'oz aka. Uchinchi shug'ushga mana. Enasi ko'rsatib qo'y. Esti borida aka. Mana aka shunga odamga aka, mana qari ham deyapti, tumshug'ini ko'rib. Mana shu qo'y uchinchi bolasi aka. Hali bir 3 yil beradi. Mana ostlari uje sop qo'yibdi. Xolasa kechiksa 1.5 oyda, ha? Endi 1.5 oy. Mana ona qarang-da aka, jaydari qo'yga, masalan, gap isboti bilan jaydari qo'yga biz Ardan Afg'ondan Tojikdan qo'chqor bo'lib qo'shganman degan mana aka. Ana shu ko'k qo'ydi bolasi, ko'k qo'ydi bolasi aka. Mana jaydari qo'y, ko'k qo'yib. Mana tushgan qo'zi mana shu aka. Mana tulovni ko'ryapsizmi aka? Toza hisori. Mana. Xo'p. Shunda sariqlari 2ta. Sariq 2ta toza arashan aka bular. Kashdan desak ham bo'ladi. Xo'p. Mana aka qo'chqor. Qani? Mana. Mana qo'chqor. Hoy hoy hoy. Ana shu qo'chqor turdi. O'ta. Ana shu turdi. Chaqqa zo'r chiqqan ekan. Yo'q, qo'chqorlar qaytadan keldi o'zi. Arshanbuloq. Shoshoqdan keldi. Arshanbuloq. Xo'p. Qo'chqor bo'ldi, turursin. Ajratib sotasizmi qo'chqor? Yo'q, aka bu 14 ta qo'y, bitta qoranikida bu. Qora-qorada bo'lib chiqyapman aka. Bo'ldi. Ayting, nech pullar? Bular aka 4.5 oylik qo'zlar aka. 4.5 oy, 5 oyga yaqinlashgan qo'z aka. Bo'ylari ham shu 70. Bo'ylari 70. 75 plusu, biz lekin 67 plusga beramiz. 67. Kelishadi 70 plus deydimi? Aha. 67 plusga beraman. Bo'ldi. Metrga tortishmi? Endi aka bitta narsa, hani gap nima bo'lmasin, mana shu qo'zim xudo xolasa qochishga tayyor aka. 7 ta qo'chqor, 7 ta sovliq aka. Mana shu qo'zim hozir aka 25 kg go'shi bor. 25 kg go'shi bor, sovliq. 90 mingdan so'y bersam aka qo'zimni shunaqa 90 ming, bir tushungan odamga. 90 bo'lsa ham aka 22.5 pul bo'ladi aka shu qo'zim. Bu uval aka so'yib bergani uval. Qo'y qo'y. Mana xalqimiz men qo'ydi, bitta juni o'sgan qo'ydi. Juni o'sgan qo'ydi aka, junini mashinkada olinyapti aka. Endi kim buni kimligini aytmayman, bu hamma ishini omadini bersin. Mashinkada junini olyapti-da, tarsas olyapti, qo'y yaltillab turibdi. U narsa pulini sana berib, 1.5 oy o'tgandan keyin o'sha qo'ydi yoqtirmaydigan palatda aka. Men bu narsa junini olganim yo'q, o'zi isboti bilan turibdi. Kalla qanday bo'lsa, junini olgandan keyin ham kallani rangi o'ziga uradi aka. Masalan, ko'k qo'y sariq bo'lib qolmaydi-da aka. Bu hali Jizzax, hali odamlarimiz yetishyapti, Tojikistondan kelyapti qo'y, Qirg'izdan olib o'tishyapti lekin. Tojikdan o'tyapti, Afg'ondan o'tyapti, sotilyapti aka. Haqda aldab sotilyapti.
Açığa gel, lakin bu narsalar aka ota enasini şu adam obutulgan, otasini aka bettaki urug'ini olganmiz. To'g'ri gap deganda sal xalqimiz ham aka. De olissin mazaqi boqsin aka. Necha pul aytaman buni? Aka bularga bitta joyga olaman degan odamga 2 million so'mdan beraman. 2 million. 2 million so'mdan dod bahoda aka. Masalan, hali bozordan chiqib ketganim yo'q aka, bozordan arzon bo'lsa arzonki, qimmat bo'lsa aka. Lekin kami bor, kelishamiz a, endi. Ha, ichidan 2 ta tanlab olaman deysiz aka. 2 milliondan bitmaydi aka. Masalan 5 ta olaman, bitta qo'shqoq 4 ta so'lsa 2 milliondan beraman aka, dastavka qilib beraman aka. Eng minimalkasi 5 ta olsa o'sha narxda ketaveradi. Ketaveradi aka. Mabodo 14 ta qo'z aka. 14 ta qo'zni hammasini olaman deydigan odamga aka 2 million so'mdan xayri bor aka. Xayri bor. Mabodo 2 ta olsa qancha bo'ladi? 2 ta olsa aka 100 ming og'i 100 ming bag' bo'ladi aka. 2 million 100 dan tanlab olar. 7 ta qo'chqor, 7 ta sovuq. Endi sovuqini katta sovuqni qo'yib qo'y. Mana shu qo'chqorni aka bozorda 23 ga olish olmaydi. Mana shu qo'chqorni 23 ga olish olmaydi aka. Mana shu qo'chqorni 23 ga olish olmaydi. Mana arashan aka toza. Mana aka. Lekin zeka tushish olmaydi. Mana shu 4 ta qo'chqor ana. Mana sovuq necha pul ona sovuq? Ona sovuqqa aka. Ona sovuqni 3 millionga beraman aka. 3 million o'tib beraman aka. 28 ga beraman aka. 2.5 qo'yaring shu. Yo'q, 28 ga beraman. Telefon qilishaversan aka. 3-9 qo'y aka. Bular 2 million so'mdan aka. Xayrini qilib beraman o'zimiz. O'zlar narxi zo'r bo'ldi akalar. Mana ko'rib turibsiz. Hozir aka 70 plus. 70 plus deb sotilyapti qo'shqar aka. 23, 24, 2.5 dan qo'yib yuboryapti aka. O'zim ham masalan kecha yapti. Endi gap bo'yida emas, Jamshid gap bo'yida emas, gap sifatida aka. Sifatida. Sifat aka. Haliga yuqboshida dedi-yu. Hozir 7 ta irg'otchisi bor. Xudo xolasa bularga sentyabrda 15 dan qo'shqarni qo'shadi, patillatib qochadi. Bular 100% qochishi aniq. Umumiy bahosi 2 million bo'ldi. Akalar tanlab olaman deganlarga 2 million 100 dan mabodo, mabodo degan joyiga. Ekov egizlar qarang. Qarashanlarni. Ajratib olaman deganga 2 million 100 dan. Akalar layklar bosib. Mana soliqchamizni ham qarang. Mana soliqchamizni ham ko'rsatib qo'yib o'zingiz. Juda chiroyli ekan. Bo'l, bo'l, qiynamang, qiynamang ular. Xo'p, tugadimi yana bor. Yana bor aka. Bo'ldi. Akalar, videoni bitta o'tgan safar o'tkazmasdan ko'ringlar. Xudo xolasa haftasiga 200 tadan keladi deganmiz. Bu kecha hatto 70 ta chiqardik, bu safar 70 ta chiqaryapmiz. 60 ta ham kam bo'lib qoldi. Bo'ldi. Xudo xolasa bu yog'i haligi belga qiyiqni bog'lab ijod qilavering. Xudo xolasa aka, akalar xalqimiz duo qilib tursa bo'ldi aka, gazni bosamiz. Aga muammo yo'q qo'ydan. Do'stlarga qo'y olib kelamiz aka. Qo'ydi sifatligini olib kelib turib taqdim qilamiz. Yashang. Bir Jizzax zomin aytdan baytdan olib kelib turib, bir junini olib turib, chiroyli qilib turib, xalqqa inom qilmaymiz. Toza qo'ydi, toza deb sotamiz aka. Akalar, mana navbatdagi va so'nggi oxirgi partiyamiz. Bu yerda hammasi qo'chqor ekan lekin. Ular yemda turibdimi? Yo'q, aka, jinnikda yem bo'lgan bo'ldi bular. Hozir keldim. Jinlarni olib aka yemga tashlab qo'yaman aka. Uchasiga bir qarab qo'ydim. Aka, hada qo'yganda. Nima ko'p? Qo'ylar ko'p aka, Xudoga shukr. Bo'ldi. Soni aytdan eshitdim. 11 dona. 11 bosh. Hammasi qo'chqor. Yosh oylik qanaqa? Yosh oylik aka 4 oylik qo'zlar. 4 yarim oylik. Bo'ylari ham? Bo'ylari 70 75 + 70 + 63 + 70 + 70. Hop, kilolar nech kilodan bor? Kilolar aka, mana shular aka 40 kilo, 40 past 40 kilo aka. Ha, kilaga tushdi ham bo'lib qolibdi sizlar. 650 kilo. Bitta olapakkisidan bor ekan, qolgani olapak. Qora kashtanidan aylantirib oling. Yurgizdirib oling. Ola pakkimiz ham juda zo'r narsalar aka. Ola pakkimizni olgan odam bu afg'onga chachganda aka bu qo'zi. Agar tushungan odamga afg'onga chachgan. Hop. Pullarni nech pul aytamiz buni? Pullar aka bu. Taroziga qo'yamizmi yana? Aka qanday? Gapni eshiting. Taroziga aka 45 ming so'mmi? Bizda gap bitta. Mashinalarda emas? 8 ming emas aka. Hop, qaytaring. Hop. 45 dan. 45 ming so'm tarozida. Qani menga qarangchi. 45 ming so'mdan bor baraka. Ayoq payiga necha pul? Buni keyin qanday qilamiz? Buni 45 ming tortib beraman ekan deb kechasi bilan ola kampir tog'orada yem sotib turib, qo'y bunaqa chiqarmaymiz-da. Shu holatga mana shu uchastkaga tortiladi. Chetda. Mana shu tortiladi. Ko'kot deb yurgan joyda. Ko'kot deb yurgan. Ko'kot naborot 50 kilolik qo'yda 49 ga qilib qo'yadi. Mana shu holatda, mana shu holatda. Taqrang joyda. Taqrang joyda mana shu tortiladi. 45 mingdan. 45 ming so'mdan ketdi. Hop, bo'ldi. Ayoq payiga ham aytib qo'ying. Lekin qo'ylarda aka mana shu qo'zlarimiz xudo xolasa qurbon hayitga aka 50 kilo aka 45 kilo 50 kilo 55 kilo bo'ladi aka. Ayoq bo'yiga necha pul? Ayoq bo'yiga 23 dan
Bir de şöyle gireyim ben. 2 milyon. 300 milyon. 2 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 milyon. 50 sonuna hayriyem bu araki halkımız için. 2250. 2250 bin alırsın sanki. Tekiz koyar yiyin de. Bütün tas talle baktır. Boldu 2200 bin alırsın sanki. Hakkı geldi. Boldu labız labız sanki. Ahir gün sanki. Ne bakım edelim? Bana 2 milyon 200 bin oldu. Ben şu koç kalçamız sanki. 2 milyon 700 bin ya boz orada vermeye der ki. Koç kalçamız sanki. Vermeye der ki. Yani şu koç kalçamız hem vermeye der ki. Bitti. Hande 2 tane kuş kalçam var aka, 2 tane. Mana shu qorasi bilan. Mana aka. Mana shu ikkovi bor, bozorda shuni 4,5 millionga olib chiqib ketishadi. O'zini puliga. Ha, o'zini puliga olib chiqib ketishadi. Qolgan pulni hech qayerda bermaydi. 2250 ming so'mdan baraka aka. İşte hani, qarang, işte hani. Bular o't yeyaptimi? Bular yeyapti aka, kunduz ham yeyapti aka. Yeyish qanday deganlarga mana ko'rsatib. O'ta kuchli. Telefonla aytib qo'ying endi. 97 tilek. Aha. 205 05 11 ga aloqaga chiqish bo'ladi aka. Telegram, WhatsApp bor. Telegram bor, WhatsApp yo'q aka. Bo'ldi. Akalar manzil. Keyin bizda aka qanday bo'ladi? Bir ishonchim bor-da aka. Buni hozir baraka qilgandan keyin telefon qilishadi. Musofirlar telefon qilyapti. Andijondan, Namangandan telefon qilishadi. Assalomu alaykum, va alaykum assalom. Aka bizga ikkita berib yuboring deyapti. Qo'yib berib yuboryapti-ku. Masalan, menda bir g'irom o'tgan yo'q. Ko'rib turishgan bo'lsa, like bosib qo'ysin. Aka menga 1 million pul tashlab bering. 1 million 200 ming pul tashlab bering degan holat bo'lgan yo'q. Endi menda qanday 1 million 750 ming so'mni qo'yib chiqardim hozir. Bundan ikkita tanladi deylik. Menda kelib turib mashinka degan narsa bor, qo'shiladigan. Shunda ikkita qo'ydi, mashinkalab turib, ikkita o'rniga ikkita berib yuboradigan odatim yo'q. Mana shu qo'shqonlar. Shular boradi. Hech kimga men masalan, mana qo'y buni qo'y desa aka boshqa begini allashtirganim yo'q. Shu paytim edi aka. Sizda video chiqardim, biror tanlashtirganim yo'q. Halolib qo'yman shu qo'y boradi aka. Yeb ishchisiga bir hafta sinovga beryapman. Oyog'ini sindirib qo'ysa, bo'ktirib qo'ysa, sholaq qilib qo'ysa aka, javobgar bemasman aka. Lekin yeb ishchisiga bir hafta garantiya. Joniga kafolat yo'q. Bunni oqqan yo'q aka. Bular moslashib bo'ldi aka. 20 kundan beri aka buni chiqarganmiz yo'q edi videoni. Mana shu tushunsiz kerak aka sizni. O'tlar o'sayotdi aka. Shekka key ovogin chiqqanmish aka, chiqqanmi suv chiqarib qo'yganmi kirandan. Mana shu yer nima qilyapti. Lekin bir hojatdan hojonalarimiz bitta joyga olib qo'yib aka. Buni sorti ham o'zimiz ishlatib qo'yibasiz aka. Bular aka tojikni qo'y aka. Tojikni qo'yib, tojikni qo'shqar aka. Chiroyli narsa. Kallasi qanaqa bo'lsa, tuki ham shunday chiqadi aka qo'ylar. Xudo xolasa, laki bosib qo'ylar Rahmatjon aka. Xudo xolasa aytdim-ku. Endi 1 million 200 million 300 million mayda shirvoz qo'zlarimiz 1 yildan keyin 1 may oyidan 1 iyulning oxiriga do'r ishlaymiz. Endi bundan bag'iga xudo xolasa etap-metap kattaradi. Bir oydan keyin bu qo'zlarimiz ham to'xtaydi. Bog'oz sezonga o'tamiz. Bog'oz qo'yimizga o'tamiz. Xudo xolasa 500 bosh mana shu qo'ylarimni xudo xolasa onasini xalqimizga beraman. Xudo xolasa. Akalar hammani chorvasiga topganiga Alloh baraka bersin. Musofirda yurgan aka-ukalarni ham Alloh o'z panohida asrasin. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.